Ertamiz egalari bo'lmuş yosh avlodni bilimli, ma'naviy sog'lom va jismonan baquvvat qilib voyaga yetkazishda o'qituvchi murabbiylarning hissasi cheksiz. Ular berayotgan puxta bilim va ibratli tarbiya katta hayot ostonasida turgan o'g'il-qizlarning xalqimizga fidoi hamda halol xizmat qiladigan insonlar bo'lib yetishishiga zamin yaratmoqda. 1997-yildan beri respublikamizda keng nishonlanib kelinayotgan 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni ham ustozlarning zalvorli mehnatiga bildirilgan cheksiz hurmat va e'tiborning bir namunasidir. Joriy yilning 30-sentyabr kuni mazkur sana munosabati bilan Olmaliq shahar hokimligi tomonidan ta'lim-tarbiya tizimida alohida hurmat qozongan shahrimiz ustozlari uchun bayram tadbiri tashkil etildi. Tadbir avvalida Olmaliq shahar hokimining birinchi o'rinbosari Shermuhammad Begiyev soha vakillarini bayram bilan qutlab, ilm yo'lidagi fidokorona mehnatlari uchun Olmaliq shahar 4-chi maktab boshlang'ich sinf o'qituvchisi Marg'ubaxon O'rozbakova va 19-chi sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi ingliz tili fani o'qituvchisi Gulbahor Xolmuratovalarga xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishonlarini topshirdi. Shu o'qituvchilik faoliyatimga 30 yil bo'ldi. Mana shu 30 yil ichida men ancha o'zimga shogirdlar chiqardim. Mana shu qancha olimpiadalarga o'quvchi chiqardim. Mana shu prezident sovrinlariga 2 yildan beri 50 milliondan maktabga o'quvchilarim bilan birgalikda yutib kelyapmiz. Men bugungi tadbirda meni shuncha mehnatimni e'tirof etib, mana shu ko'krak nishoni bilan taqdirlaniga juda xursand bo'lib ketdim. Men buni kutmagan edim. Aslida kutmagan edim, lekin juda xursand bo'lib ketdim. Mana shu Olmaliq shahar hokimligiga, maktabgacha, maktab ta'lim bo'limiga, o'zimizni 19-chi maktab rahbarligiga, hammalariga rahmat deyman. Prezidentimiz o'qituvchilarni shonini himoya qilib, shunchalik mana shu ta'lim sohasiga berilayotgan e'tiboriga men ulardan minnatdorman. O'qituvchim, bu ko'krak nishoni meni yana ishlashga, yana o'zimga yaxshi shogirdlar chiqarishga, O'zbekistonni kelajagiga o'zimni yana hissa qo'shishimga undaydi. Hamma hamkasblarimni bugungi kun bilan tabriklayman. Hech qachon charchamasinlar. Bu mana shu O'zbekistonni buyukligiga, kelajagini buyuk qilishga o'zlarining hissalarini qo'shayotganiga yana kuch-quvvat tilayman. 11-chi maktabning matematika fani o'qituvchisi Feruza Askarovaga xalq ta'limi fidoisi ko'krak nishoni, shuningdek Olmaliq shahar o'lkashunoslik muzeyi direktori Salomat Xalikulovaga yurt iftixori ko'krak nishoni taqdim etildi. Mana bugun butun mamlakatimizda 1-oktyabr ustozlar va murabbiylar kuni. Bu esa albatta prezidentimizning xalq ta'limiga bo'lgan yanada ishonchi, yanada e'tibori bo'ladi. Men o'zim xalq ta'limida 30 yildan oshiq yosh shogirdlarga ta'lim berib kelib, hozirgi paytda muzey rahbari bo'lib ishlayapman. Bu 4 yillik faoliyatim edi. Bugungi kundagi mana hozir shunchalik xalqimizni prezidentimizning ishonchi, e'tirofi, e'tibori meni juda ham hayajonlantirib yubordi. Hozir mana kutilmaganda shunday yurt iftixori unvoni bilan taqdirlandimki, bu esa menga kutilmagan paytda bo'lgan e'tibor bo'ldi. Buning uchun men prezidentimizga, xalqimizga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Doimo xalq e'tiborida bo'lib, bu esa bizga nisbatan yana talabchanlikni, yurt uchun fidoi mehnat qilib, ishonchini oqlashga harakat qilaman degan umiddaman. Mana shunday ulug' ayyom bilan yana bir bor barcha ustozlarni, barcha murabbiylarni mana shu kun bilan muborakbod etaman. Hech qachon mana shunday sharafli, lekin mashaqqatli ishlarni hech qachon to'lmasinlar, charchamasinlar. Shu kuni bayram tadbiriga tashrif buyurgan barcha ustoz va murabbiylarga esdalik sovg'alari ulashildi. Shahar madaniyat bo'limi tomonidan taqdim etilgan jozibali kuy-qo'shiqlar ustozlarining jo'shqin raqslariga ulandi. E'tibor, mehr-muhabbat va shirin so'z inson uchun qilingan eng yuksak yaxshilikdir. O'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan o'tkazilgan mazkur shohidiyona ham ustozlar qalbida o'z kasbiga bo'lgan g'urur va sadoqat tuyg'ularining mavj urishiga turtki bo'ldi.